Shoshilinch xabar: Sherali Jo'rayev 77 yoshda vafot etdi. O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev 77 yoshda vafot etdi. Bu haqda O'zbekkonsert xabar qildi. Sherali Jo'rayev 1947-yilning 12-aprelida Andijon viloyatining Asaka tumanida tug'ilgan. 1987-yilda Sherali Jo'rayevga O'zbekiston xalq artisti, 2018-yilda Tojikiston xalq artisti unvonlari berilgan. 1991-yilda Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Respublikasi davlat mukofoti bilan taqdirlangan. 2022-yilning 12-aprelida prezident farmoniga binoan Sherali Jo'rayev o'zining 75 yillik yubileyida El-yurt hurmati ordeni bilan mukofotlangan. Sherali Jo'rayev tabiatan shirali ovozga ega edi. Uning ijrosidagi qo'shiqlar xalqchilligi, mushohada va falsafiy mazmunga boyligi, benazir jozibasi bilan ajralib turadi. Sherali Jo'rayev repertuari ko'p qirrali va rang-barang bo'lib, qo'shiqlari asosini Sharq mumtoz shoirlarining she'rlari tashkil etadi. Xabarlar UZ jamoasi marhumning yaqinlariga hamdardlik bildiradi.